assalomu alaykum aziz tomoshabinlar siz amerika ovozi kanalida xalqaro hayot dasturini tomosha qilyapsiz bugungi xabarlar bilan sizlarni men odil ro'zaliyev tanishtiraman seshanba kuni isroilga borgan aqsh davlat kotibi entoni Blinken Yahudi davlat rahbarlari bilan ko'rishib g'azoga gumanitar yordamni oshirishga isroil va hamas o'rtasida otash kesimga chaqirdi Blinken hamas rahbari Yahyo Sinvarning o'limini sulh bo'yicha muzokaralarni jonlantirishga yaxshi imkoniyat deb atadi ushbu imkoniyatdan olg'a qadam qo'yishda foydalanish kerak safarim chog'idagi suhbatlarda shunga urg'u berilyapti dedi u biroq isroil g'azodagi g'alabasidan ruhlangan ko'rinadi isroilda netanyaxuga o'xshaganlar garovga olingan vatandoshlarini qutqarish uchun ko'proq kuch ishlatish kerak degan fikrda boshqalar esa urushni tugatish uchun garovdagilarni ozod etish uchun oldin shartnoma imzolash zarur deyapti deydi vashingtondagi yaqin sharq institutidan tahlilchi nimrod goren livanda o'tgan oy hizbulloh rahbari hasan nasrulloh o'ldirilganiga qaramay isroil ikkinchi frontda ham amaliyotlarini kuchaytirmoqda Blinken isroildan hizbulloh bilan 2006 yildagi urushdan so'ng bmtda qabul qilingan 1701 yetti amal qilishga va vaziyatni deeskalatsiya qilishga chaqirdi So aqsh administrate... ma'muriyati isroil hizbulloh infratuzilmasini yo'q qilishdan boshqa chorasi yo'qligini tushunib turibdi aqsh ma'muriyati isroilda hizbulloh infratuzilmasini yo'q qilishdan boshqa chorasi yo'qligini tushunib turibdi biroq oq uy livan janubida tartibni saqlash uchun aniq muqobil mexanizm yo'q bir sharoitda g'azodagi tajribadan larzaga tushgan bmt rezolyutsiyasini kim ijro etadi bmt ning livandagi tinchlikparvar kuchlarini kuchaytiramizmi yoki livan armiyasinimi yoki isroilga keti yo'q urushni davom ettirishga ruxsat beramizmi deydi vashingtonda joylashgan atlantika kengashi siyosiy tahlil markazidan ahmad fuat al hatib isroildan so'ng blinken saudiya arabistoniga jo'nab ketdi iordaniya va qatarda ham bo'lishi kutilmoqda isroil livanda 5 yirik shahar UNESCO jahon merosi obyektlarini o'z ichiga olgan tayr porti shahrini ham bombardimon qilishga kirishdi hujumdan oldin aholiga evakuatsiya qilish buyurildi chorshanba kuni bayrutga borgan germaniya tashqi ishlar vazirisi anna lena berbo livan parlamentining spikeri Nabih berri bilan uchrashdi hizbulloh bilan yaqin aloqada bo'lgan bu siyosatchi mojaroga yakun yasash uchun diplomatik faoliyat olib boryapga Unsere gemeinsame Botschaft livan xalqiga gapimiz shuki sizni yolg'iz tashlab qo'ymaymiz ushbu mojaroni yolg'iz harbiy yo'l bilan hal qilib bo'lmasligi ayon hayotiy diplomatik yechim topish ustida ishlayapmiz yechim isroil va livan xavfsizligini ta'minlashdan iborat bo'lishi kerak dedi Israels als auch die des Libanon. liviyada neft eksportidan tushayotgan daromadni boshqaruvchi markaziy bank ustidan nazorat bo'yicha kelishmovchiliklar qizg'in munozaralar orqali hal etilishi ketidan mamlakat boshqaruvini o'zaro bo'lib olgan ikki guruh joriy oyda eksportni jonlantirishga kelishib oldi What happened muammo qisman hal bo'ldi xolos ko'plab o'yinchilar jumladan trdgi qurolli guruhlar so'nggi bir necha haftada ro'y bergan voqealardan foyda ko'rishga harakat qildi urush bo'ladi deb o'ylamayman ammo vaziyat ancha notinch deydi londonlik tahlilchi jalol harjuiy nato liviyani 2011 yilda bombardimon qilishi ketidan mamlakatda boshlangan fuqarolar urushidan so'ng hukumat ikkiga bo'lindi turkiya poytaxt Tripolidagi milliy birlik hukumatini misr esa bing'ozida xalifa haftar rahbarligidagi ma'muriyatni qo'llab quvvatladi bu o'z navbatida ikki mamlakat aloqalarini taranglashtirdi anqara va qohira o'tgan yildan beri aloqalarini ancha yaxshilab oldi natijada liviya siyosiy ziddiyatlarni yumshatishga umid paydo bo'ldi sentyabr oyida anqaraga tashrif buyurgan misr prezidenti Abdul Fattoh al sisi turkiya rahbari bilan liviya masalasida hamkorlik qilishga tayyor ekanini aytdi har ikki mamlakat Tripoli va bing'ozidagi hukumatlarni murosaga kelishga muayyan shartlarni qabul qilishga ko'ndira oladi bundan misrga ham turkiyaga ham foyda deydi anqaradagi siyosiy iqtisodiy va ijtimoiy izlanish jamg'armasidan murad aslan turkiya va misr iqtisodiyotlaridagi tushkunlik tahlilchilar nazarida bu ikki mamlakatni liviyada hamkorlik orqali foyda ko'rishga va yanada yaqinlashishga majburlaydi are... bu ikki davlat liviya sharqida hamkorlik qilishga kelishib oldi turk va misr kompaniyalari daromadli kontraktlarni qo'lga kiritgan iqtisodiyot va pul siyosiy do'stlik va yaqinlashishga yaxshigina turtki beradi deydi liviya bo'yicha mutaxassis burveyla oh, turkiya milliy birlik hukumati bilan liviya suvlaridagi yonilg'i zaxiralarini o'rganishga kelishgan va qohiradan Xaftar ma'muriyatini ushbu kelishuvni qo'llab quvvatlashga ko'ndirishni so'ramoqda misr o'z navbatida anqaradan milliy birlik hukumatining bosh vaziri abdul hamid dibaybani hokimiyatdan olishda yordam so'rayapti rossiyaning qozon shahrida BRICS sammiti ish boshladi 30 dan ortiq mamlakat rasmiylari ishtirokida o'tayotgan anjumanda prezident vladimir putin dunyoda tashkilotga qiziqish katta ekanini ta'kidladi безусловно global janub va sharqning briks bilan aloqalarni kuchaytirishga qaratilgan misli ko'rilmagan qiziqishini inkor etish to'g'ri bo'lmaydi o'ttizdan ortiq mamlakat tashkilotga qo'shilish istagini bildirgan biroq shu bilan birga muvozanatni saqlash va briks samaradorligini pasaytirmaslik kerak dedi putin rossiya rahbari tashkilot doirasida g'alla birjasini tashkil etish keyinchalik u orqali boshqa muhim mahsulotlar savdosini yo'lga qo'yish g'oyasini rangli metallar va olmoslar savdosi uchun alohida platforma tuzishni taklif etdi xitoy prezidenti si ziпин o'z nutqida briks a'zolarini moliyaviy va iqtisodiy hamkorlikni kuchaytirishga xalqaro moliyaviy arxitekturani isloh qilishga chaqirdi si shuningdek ukraina mojarosiga barham berishga livan va g'azoda otish kesim o'rnatishga da'vat etdi hindiston bosh vaziri narendra modi dollardan muqobil xalqaro moliya to'lov tizimini yaratish rejasini qo'llab quvvatladi iqlim o'zgarishi muammosi bilan shug'ullanishga chaqirdi janubiy afrika prezidenti Cyril Ramaphosa jahon savdo tashkilotini isloq qilish zaruratiga urg'u berdi sanoatlashtirishni ta'minlash maqsadida savdo qoidalarini tuzatib chiqishga chaqirganmiz janubiy afrika ta'minot zanjirlari savdo turizm va moliyaviy oqimlarning tashqi aralashuvsiz silliq ishlashini istaydi bu masalada briks muhim rol o'ynaydi dedi u braziliyaning salomatligi tufayli qozonga bora olmagan prezidenti luis inasio lula da Silva sammit ishtirokchilariga video orqali murojaat qildi u ikkinchi jahon urushidan so'ng tuzilgan jahon banki va xalqaro valyuta jamg'armasi faoliyatini tanqid qilgan holda BRICS qoshida tuzilgan yangi taraqqiyot banki a'zo davlatlarga o'zaro to'lovlarni amalga oshirishda qo'l kelishini aytdi chorshanba kuni qozonga turkiya va ozarbayjon rahbarlari ham bordi anjumanda venesuela va eron prezidentlari ham qatnashmoqda siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz shu bilan endi ertaga ko'rishguncha sizlar bilan xayrlashib qolaman salomat bo'ling